navbatdagi savolimiz. Demak, mana shu kasrlarni hisoblash to'g'risida mavzularimizni ko'rib chiqamiz. E'tibor bering, bu oddiy kasr, ya'ni aralash kasr ko'rinishida turibdi. Mana bu o'nli kasr turibdi. Ikkalasini ishlashimiz uchun ikkitasi bir xil kasr ko'rinishiga keltirib olishimiz kerak. Ya'ni mana buni nima deb o'qisak, bu 2/175, mana ikkita bo'lgani uchun 175 deb yozib oldik va bu ikkalasini 25 ga qisqartirsak 2/4 bo'ladi. Va mana shuni mana buni o'rniga olib kelib qo'yadigan bo'lsak, mana bunday shaklda bo'ladi. Mana olib kelib qo'ydik. Endi ikkita kasr bo'ldi. Buni ishlash avval o'rganganmiz, ya'ni o'sha o'rgangan qoidalarimiz bo'yicha butundan butunni ayiramiz. 6 dan 2 kelsa 4 va ikkalasiga umumiy makhraj beramiz. 2 bilan 4 ga umumiy makhraj bu yer 12 bo'ladi. 12 ni 12 ga bo'lsam bitta bor, 12 ni 4 ga bo'lsam esa 3 ta bor. Keyin ikkalasini ko'paytiramiz. 7 kare 1 7, 3 kare 3 esa 9 bo'ladi. Va ikkalasini ayirsak esa minus bo'ladi. Shunda mana bunday ko'rinishga keladi. E'tibor bering, mana shu yerda demak plyusga minus turibdi. Bu plyusga minusimiz minus bo'lib ketadi. 4 minus 2 taqsim 12. Mana e'tibor bering, mana bu ikkalasi bu yerda minus bo'lib ketyapti. Endi biz mana buni bittaga kamaytirib 3/12 dan 12 qilib mana bu kasrni ishlab chiqamiz. 3/12 dan 12 ayrilgan 2 taqsim 12. Tepani ayirsak 10 bo'ladi. 3/10 dan 10 taqsim 12 bo'ladi. Endi buni qisqartirsak yana davom etadi. Xullas, hozirgi mavzuyimiz g'oyasi mana bunaqa misollarda, ya'ni bittasi kasr, bittasi virgulli turganda, ya'ni o'nli kasr turganda, buni mana bundoq qilib aylantirib kasr ko'rinishida keyin ikkita kasr qilib olinar ekan. Mana shuni bu yechish avvalgida yechilaveradi. Xullas, yangi mavzuyimiz mana shuni kasr ko'rinishida qilib olib ikkita kasrni hisoblashimiz kerak ekan. Navbatdagi savolimiz, bunda qo'shishini ko'rib chiqamiz. Avvalgisida ayirish edi. E'tibor bering, mana bu kasr turibdi. Bu esa o'nli kasr, ya'ni mana bu aralash kasr bo'lgani uchun buni ham kasr oddiy ko'rinishida aylantirib olsak bo'ladi. Ya'ni 0.10 deb o'qiganimiz uchun mana yozib olamiz. Keyin 10 bilan 5 ni esa qisqartiramiz. Bular 5 ga qisqaradi. Mana 10 dan 5 2 dan 1 va bu yerga olib kelib qo'ydim. Endi ikkita kasr bo'ldi. Ikkita kasrni qo'shishimiz kerak. Ikkalasiga umumiy makhraj beramiz. Bu yerda 14 bo'ladi umumiy makhraj. Bu yerda 4 o'zi o'tyapti. 14 bo'lsa bitta bor. 2 ga bo'lsa esa 7 ta bor. 5 7. 5 7 ga qo'shamiz. Bu esa 12 degani. Bu 2 ga qisqaradi ikkalasi. 2 ga qisqartirsak, demak 4.7 dan 6. Xullas, muhim joyi mana bunaqa ko'rinishda berilsa, bizda o'nli kasrni kasr ko'rinishiga aylantirib olib borib ikkita kasrni hisoblashimiz kerak. Avvalgi misolimizda bu ayruvdi, mana xuddi shunaqa. Bunda esa mana bu qo'shuv vaziyatini ham bir ko'rdik. Endi demak mavzuyimiz ikkitasidan farqini shundan iborat edi. Navbatdagi savolimizni boshlaymiz. O'nli kasrlarni hisoblash ekan. Demak, mana ikkita o'nli kasrimizni yozamiz. Bularni o'nli kasrlarni hisoblashda virgulni tagiga virgul tushishi kerak degan qoida bor. Masalan, mana buni hisoblashimiz kerak. 3.6 ni 9.17 ga qo'shishimiz kerak. E'tibor bering, virgul tagiga virgul tushyapti. Quyidagi xato qilib qo'ymang. 9.16 mana. Xullas 3.16 ga 9.107. Mana bunaqa xato qilmang. Bu virgul siz hozir o'ng tomonga qadab yozyapsiz. Bunaqa mumkin emas. Virgul tagiga virgul tushishi kerak. Demak, o'nli kasrlarni qo'shib ayirishda virgul tagiga virgul tushadi. Bu yerda xullas mana shu javobimizga ega bo'lamiz. Va endi keyingisi, masalan, bunda o'nli kasr emasda bittasi butun son turibdi. Bunda o'sha butun sondan keyin virgul turibdi deb qaraladi. Ya'ni 15 dan keyin virgul bor va butunni mana bunday shaklda yozishimiz kerak. Demak, qo'shadigan bo'lsak, bu yerda nollar bo'lgani uchun 0 ga 2 ni qo'shib 52 o'zgarmaydi, bu esa 21 bo'ladi. Xullas, buni javobi mana 21.152 ekan. Buniki esa mana 12.177 ekan. Xullas, birinchi ikkinchi vaziyatda bu yerda virgul tagiga virgul qo'yishni o'rganishimiz kerak ekan. Ikkalasi bir-biridan farqi bor. Bu yerda ikkalasi o'nli kasr bo'lsa, bu yerda butun songa o'nli kasrni qo'shish. Endi esa ayrishni ko'rib chiqamiz. Navbatdagi vaziyatimiz, demak, ayrishlarni ko'rib chiqishimiz kerak. O'nli kasrdan o'nli kasr, butun sondan o'nli kasrni ayirish ko'rib chiqamiz. Demak, virgul tagiga virgul tushishi kerak degan qoidamiz o'z kuchida. Mana ikkalasini virgul tagiga virgul qilib yozishimiz kerak.
Demak shularni hisoblaysiz. Mana bunaqa 9,17 ayrilgan 3,6 qilmang. Ya'ni o'ng tomonga qadab yozmang. Bu mumkin emas. Virgul tagiga virgul tushishi kerak. Demak shuni qo'shadigan bo'lsak 5,157 ekan buni javobi. Agar bizda butun son shaklda berilsa, mana e'tibor bering, 15 dan keyin virgul qo'yilyapti. Demak 15 dan keyin nollar bor. Qarz olib bu 10 bo'ladi. 10 dan 2 kelsa 8 bo'ladi. 9 dan 5 kelsa 4 bo'ladi va xullas 8,48 buni javobi bo'ladi. Demak qarang, bu yerda ayrishda virgul tagiga virgul, bu yerda butun sondan o'nlik kasrni ayirish ko'rib chiqdik. Avvalgisida esa buni mana qo'shishini ko'rib chiqdik. Hozir esa demak ayruvini ko'rib chiqdik. Farqi bor ikkalasini. Navbatdagi misolimiz, demak mana shu turdagi misollarni hisoblashni o'rganamiz. Bu yerda birinchi ish, ikkinchi ish qilib loyihalashtirib olamiz. Va uchinchi ish, ikkita chiqqan javobni qo'shishimiz kerak. Birinchi ishdan boshladik. E'tibor bering, butun sondan ayrilgani uchun bu yerga 0 qo'yib olamiz. Va bu yerda 10 bo'ladi, qarz bunga va bunga olinadi. Oxirisida 10 bo'lyapti. 10 dan 3 kelsa 7. Bu yerda 9 dan 7 kelsa 2 bo'lyapti. 9 dan 9 ayirsak 0 va 0,27 bo'lyapti. 1000 da 27 deganim. Shunda bo'lgan uchun 1000. Endi ikkinchi ishga o'tamiz. Ya'ni 2,5 dan 1, demak 1000 da 14 ni 114 ni ayirishimiz kerak ekan. Bu yerda ayirishda bu 10 bo'ladi, bu esa 9 bo'ladi. Bu esa 4 ga aylanadi qarz olganimiz uchun. Xullas 6, bu esa 8, bu 3 va 1 bo'ladi. Demak 1,1000 da 386 ekan. Endi mana shu chiqqan ikkita javobimizni bir-biriga qo'shishimiz kerak ekan. Qo'shsak bunga bu 10/3, bunga bu 10, bir tildagi bilan 11, bu esa 4, bu esa 1,413 bo'lyapti. Demak mana shu chiqqan javobimiz, mana shu misolning javobi hisoblanadi 1,413 ekan. Birinchi ish, ikkinchi ish qilib yechadigan misollardan ham yana bir ko'rdik. Navbatdagi mavzuyimiz mana shuni o'nli kasrga aylantirishimiz kerak. Bu aralash kasrda. Agar kasr mahrajida 4 qatnashsa, e'tibor bering, 4 qatnashyapti. Surat va mahrajini 25 ga ko'paytiriladi degan qoida bor. O'nli kasrga aylantirish uchun nega aynan 25 ga desangiz, o'nli kasrda 10, 100, 1000, xullas 10 ga karrali sonlarni hosil qilishimiz kerak. Buni bunga ko'paytirsak 100 hosil bo'ladi. 9,125 bo'lyapti. Ya'ni buni virgullikka aylantiradigan bo'lsak 9,125 bo'ladi. Xullas mahrajida 4 bo'lsa 25 ga tepasini ham pastini ham ko'paytirishimiz kerak. Va o'shunda chiqqan javobimizni o'nli kasr ko'rinishida ifodalash mumkin bo'ladi. Navbatdagi savolimiz mahrajida mana 5 turibdi. Buni ham o'nli kasrga aylantirishimiz uchun avvalgisida 4 edi. Xullas agar kasrning mahrajida 5 bo'lsa, surat va mahrajini 2 ga ko'paytiriladi degan qoida bor. Demak, buni ham 2 ga, buni ham 2 ga ko'paytiramiz. Nega aynan 2 ga desa, o'nli kasr mahraji 10 ga karrali, 10, 100, 1000, ana shu sonlardan biriga karrali bo'lishi kerak. 10,000 va hokazo endi ketaveradi. Xullas bu yerda aynan 2 ni ko'paytirsakkina bu 10 ga aylanishi mumkin. 16,10 dan 2. Buni virgulli ko'rinishida o'nli kasrda mana 16,2 shaklida yozishimiz mumkin. Xullas mahrajda 5 kelsa, demak biz 2 ga ko'paytirishimiz kerak ekan. Mana avvalgi misolimizda 25 ga ko'paytirganmiz, to'g'ri bo'lgani uchun 5 bo'lsa, demak 2 ga ko'paytirar ekanmiz. Keyingisi. Navbatdagi savolimiz mahrajida 8 bo'lsa, ya'ni avvalgi misollarimizda 5 bilan 4 edi. Endi bu yerda 8 kelyapti. Surat va mahrajini 125 ga ko'paytirilsin degan qoida bor. Mana surat va mahrajini 125 ga ko'paytiriladi. Ya'ni mana 63,8 ko'paytirib 125, 3 ko'paytirib 125. Bularni ko'paytiramiz. 8 125 ko'paytirsa 1000 bo'lyapti. Tepada esa 375 bo'lyapti. Xullas mana buni virgullikka aylantirsak 63 demak 1000 da 375 bo'ladi. Xullas avvalgi misollarimizda mana 5 bo'lsa 2 ga ko'paytirganmiz surat va mahrajini. Avvalgi misolimizda esa e'tibor bering, bunda 25 ga ko'paytirdik 4 bo'lgani uchun va endi hozirgi misolimizda esa mana bunda esa 8 bo'lsa, demak 125 ga ko'paytirishimiz kerakligi ko'rsatilyapti. Navbatdagi savolimizda mahrajda 25 kelyapti. Demak, mahrajda 25 kelganda surat va mahrajini 4 ga ko'paytirilsin degan qoida bor. Ya'ni bu nima degani? Bizda hozir surat va mahrajini bir xil songa, ya'ni ikkalasini ham 4 ga ko'paytiramiz. Buni ko'paytirsa 100 bo'ladi.
Mana buni ko'paytirsak esa 8 bo'ladi. 100 dan 8. Demak, butuni yo'q bo'lgani uchun biz 0 butun deb olamiz. 0 butun 10 dan 8 qilib qo'ymang. Bitta 8 yozsangiz 10 dan 8 ga aylanadi. 0 8 qilib 100 dan 8 deb yozasiz. Xullas, hozirgi ishimiz asosiysi, demak, 4 tasini mana qarang. Birinchisida 4 bo'lsa 25 ga, 8 bo'lsa 125 ga, 5 bo'lsa 2 ga va hozir o'tganimiz 25 bo'lsa 4 ga ko'paytirib 10 lik kasrga aylantirishlarni har bittasini ko'rib chiqdik biz. Xullas, bizning mana bunda ham yozilgan 63 butun, demak 375 10 lik kasrga aylantirishda mahrajlariga qarashimiz kerak. Shularda 10 lik kasrga aylantirish qulayroq. Demak, mana shuni qilib yetishimiz kerak ekan. Navbatdagi misolimizda e'tibor bering. Mana bu yerda mana bu ikkalasi 10 lik kasr turibdi. Mana shuni belgilaganimni 10 lik kasrga aylantirib olsam, barchasi 10 lik kasr bo'lib hisoblash qulay bo'ladi. Yana qaytaraman. Mana bu ikkalasi 10 lik kasr, ya'ni 2.68 ni qo'shib 6.17 ga osongina hisoblaymiz. Mana buni ham 10 lik kasrga aylantirib olsam, chiqqanini ayirib qo'ya olaman. Shuni o'ylagan holatda 3.5 dan 2 ni biz o'rganganmiz. 5 bo'lsa surat va mahrajini 2 ga ko'paytiramiz va 10 dan 4 bo'ladi. Bu esa 3.4 bo'ldi. Xullas, mana bu deganimiz bizda 3.4 ekan. Endi hammasi 10 lik kasr bo'ldi. Birinchi ish, mana bu ikkalasini qo'shib olamiz. Demak, qo'shaylik mana. Qo'shyapmiz. Demak, qo'shsak javobimiz 9.38 chiqdi. Endi bundan esa 9.38 dan 3.4 ayirishimiz kerak. Uchinchi ishimiz. Mana ayiryapmiz va o'shunda javob 5.98 chiqdi. Xullas, bizning javobimiz 5.98 ekan. Xulosa, bizning o'tgan yangi mavzuyimiz mana bunaqa nostandart misolda, ya'ni ikkitasi 10 lik kasr, bittasi oddiy kasr berilsa, mana 10 lik kasr bo'lgani uchun 5 ni 2 ga ko'paytirib 10 lik kasrlarga keltirib olamiz. Va keltirib olganimizdan keyin bu ikkalasini qo'shib, mana qo'shdik, keyin 10 lik kasrdan, ya'ni 3.10 dan ayirib javobini aniqladik. Xullas, bizning yangi mavzuyimiz 10 lik kasrga aylantirib olib amallarni bajarish ekan hozirgi ishlashdek. Demak, keyingi mavzuyimizga o'tamiz. Navbatdagi mavzuyimiz teskari sonlar haqida gaplashamiz. Bu teskari son degani, masalan, sizga 7 dan 6 degan misol bersa, shuni teskarisini toping desa, 6 tepaga 7 qilib qo'ying, bo'ldi. Mana shu teskarisi hisoblanadi, ya'ni javob hisoblanadi. Lekin bizda uni ta'rifi bor. Ta'rifi ko'paytmasi 1 ga teng bo'lgan sonlar teskari sonlar deb ataladi. Bu ta'rifni biz tekshirish uchun ishlatamiz. Masalan, mana bu misolni yechadigan bo'lsak, 11 dan 7 dan teskarisini toping desa, 7 dan 11 bo'ladi. Agar shu ikkalasini ko'paytirib ko'ring-da, 7 dan 11 ko'paytirib 7 dan 11 bo'ldi. To'g'rimi? Ikkalasi qisqarib ketadi-da, bizning javobimiz 1 chiqadi. Qarang, e'tibor bering, to'g'ri ishlagan bo'lasiz. Xullas, bu ta'rif tekshirish uchun ishlatiladigan qoida hisoblanadi. Endi bizning misolimizda ikkalasini aytgancha mana bunaqa bu to'g'ri kasrda, bu esa aralash kasr ko'rinishida berilishi ham mumkin-ku. Aralash kasr berilsa, noto'g'ri kasrga aylantirib olamiz. 2 kare 3 6, 1 ni qo'ysa 7 bo'ladi. Ya'ni demak 2 dan 7 bo'ldi. Endi biz buni teskarisini topadigan bo'lsak, 7 dan 2 bo'ladi. Mana 7 dan 2 bo'ldi. Xullas, bizning javobimizda mana bu teskari son hisoblanadi. Bizda mana bular javob bo'ladi. U ko'paytirib tekshirilmaydi, prosta javobini tekshirish uchun ishlatiladigan narsa. Aralash kasr berilsa, noto'g'ri kasrga aylantirilar ekan. Agar oddiy kasr bo'lsa, shuni teskari qilib qo'yilsa bo'ldi ekan. Tepasini pastga, pastini tepasiga ekan. Xullas, teskari son degani ko'paytmasi 1 ga teng bo'lgan sonlar ekan.